Assalomu alaykum hurmatli Devlon O'zbekiston kanali muxlislari. Bugun biz Angren shahriga tashrif buyurdik va hozir operatorlar bilan qizg'in suhbat olib boramiz va texnika haqida so'raymiz, o'zini qanaqa ko'rsatayotganligi to'g'risida. Bismillah. Farqi yo'q. Hurmatli tomoshabinlar, mana aka bilan suhbat qilamiz. Assalomu alaykum, aka hormang, charchamayapsizmi? Sizmisiz? Sog'laringiz yaxshimi? Charchamasdan, yaxshi bo'lsizlarmi? Charchab qolmayapsizlarmi, aka? Qalay texnika yaxshi o'zini ko'rsatyaptimi? Gapi yo'q, aka. Bir ko'rib ketaylik degandek, bu kamchiliklari bormi, yo'qmi? Bo'ldi, aka, joningiz sog' bo'lsin, aka. Arzimagan bo'lsa ham sovg'a, aka, fleshga, muzika eshitib, aka. Xo'p, aka. Bizlarni kuzatishda davom etinglar. Ishingizga omad. Ishingizga rivoj, aka, salomat bo'linglar. Rahmat, aka, sog' bo'ling, ishingizga omad. Rahmat.